Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Sado internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60% gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100% gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Ota-onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan musofirdagilarga musofir farzandingizdan otajon onajon naborini tavsiya etamiz. Asosiysi Qur'oni Karim kirilcha hamda o'zbekchaga tarjima qilingani, Zamzam suvlari, mushki ambar, haj umra duolari, misvak hamda do'ppilari va hoji ro'mollarigacha yumshoqqina joynamaziga ega bo'lgan ajoyib islomiy sovg'alar mavjud. Asosiysi ushbu sovg'alarimiz 7 yoshdan 70 yoshgacha O'zbekistonning barcha hududlariga bepul yetkazib beramiz. Buyurtma uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Siz bilan tez orada bog'lanamiz. Ketdimi? Assalomu alaykum barcha-barchaga, hurmatli vatandoshlar. O'rtada pauza o'tib qoldi, kanalda ko'pchilik sezdi, shaxsiy ishlar bilan yurib qoldim. Mana xudo xolasa bugundan boshlab rost mana mana shu motivatsiyani birini olib aka chiqdik bozorga. Andijonni bugun xudo xolasa portlatyapmiz. Nuron ostida kechgan videoda sizlarga 3000 dollardan tortib 5000 dollargacha bo'lgan mashinalarni variant narsasini tutgan. Eng arzoni 3000 narsaga, qolgani o'sha 5000 narsaga. Keling bir ko'rishib qo'ymaysizmi bir obunachilarimiz bilan aka? Solingiz yaxshimi? Kimning pulimiz bor mashina bera olasizlar? Yo'q, men mashina bera olmayman mana lekin aka. Men to'liq ko'rsataman. Reklama. Tanishlaringiz bor tanishi. Bittaki yuridi, jinsi shim qora nima kiygan, yashil futbolka kiygan, yashil uchrashib qo'yamiz. Xullas do'stlar, 2012 dan tortib 20 gacha ko'rsatganman. Imkon qadar egalardan ko'rsatganman. Shuning uchun like va shu kattasini bosasizlar, kanalga obuna bo'lasizlar do'stlar. Ikkinchi kanalimni ochib qo'yganman, Zo'r bozor degan kanal. Unga ham obezatda o'tinglar. Ko'k yozuvda ko'rayotgan videolarni kommentariyasiga zakrepit qilib qo'yganman. Ustiga to'g'ri bosasizlar, kirib borasizlar. U yerda ham zo'r videolar bor, bozor katta, mashina ko'p do'stlar. Shuning uchun bitta kanalga videoni hammasini yuklash imkoni bo'lmayapti. Bunga yarmini yuklayapmiz, bu kanalga yarmini yuklayapmiz. Glavniysi do'stlar, sizlarni mashinani qilib qo'yish, sizlarni har doimda bitta like bosib, kommentariyaga uzun qilib bitta duo qilib qo'ysa, shuni o'zi yetadi aka. O'zlar ehtiyot qilinglar, xudo xolasa chorshanba kuni imkon bo'lsa, tanajonimiz sog' bo'lsa, Qo'qonda sizlar bilan yana ko'rishamiz. Adushi yuraydi sizlar sog' bo'linglar. Bu daraxtlarni ko'rsatib qo'ying, bo'ron bo'lyapti, bo'ronda ham video olib beramiz aka. Kamera bunchalik bilinmasa kerak, lekin konkretni chang shabada bo'lib yozibdi. Adushi sog' bo'ldi. Glavniysi bozorda aylanib, mashinani olamiz. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xolislar kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3'dan, M4'dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vodovoz desangiz vodovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotka qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinam do'stlar nalichida bor, albatta murojaat qilinglar. Hop, akajonlarim, Spark qatoridamiz Andijon mashina bozorida yakshanba 27-avgust. Matizdan uje bir qism qilib qo'ydim, tepadagi videoda ko'rsalar bo'ladi. Sparklar yo'lga ham to'lib ketgan, trotuar ham spark ko'p ketgan, uy ham spark ko'p ketgan. Xullas chotki qilib hozir sizlarga video qilib beraman akalar. Like tugun bullatinglar. Boy aka, sog'lig'ingiz yaxshimi, tinchmisiz? Dollar kursi do'stlar 1212000, 10200, 2000 hududlarga qarab bo'lyapti. 125 000 rubl kursi bo'lyapti do'stlar. 1 kilo qo'y go'shti 90 000 so'm, 1 kilo mol go'shti do'stlar 80 000 so'm bo'lyapti. Jigarda narxi 60 000 so'm bo'lyapti do'stlar. Keraverasizlar, keyin safar kommentariyaga yozsizlar, kartoshka piyoz narxini ham aytib o'tib ketaman aka. Faqat kommentariyaga yozib qo'yinglar. Murojaat qilib olib ketaverasizlar aka. Ko'chib qo'yamsha reklamaga? Necha yil? Birinchi mashinamiz Spark do'stlar 2015 oppog'dan ko'rilarcha avtomashina, balonlarimiz machete. Balon 14? 14 ekan. Kraskasi qanaqa? Yurganichi? 46. 46 ming yurganmi? Payzi kimi? Abezda qaranglar, turishini aka, ikkinchi payzi abez, gazlari bor. 46 ming yurgan. Pultlarigacha bor. Balonlarimiz mana sizlarga holati, machete balon, Magic Car pult do'stlar, salon ko'rishlaringiz mumkin.
Linonim qilamiz, poliklari bor, ichki salonlarimiz mana ko'rinish. Aka texnik holatini so'ramay qo'yaver-a. Idealmi? Yurgan ekan akani. Qayerdagi mashina? Uch ko'prik do'stlar. Mana qayerda uch ko'prik? Qo'qon. Qo'qondan keldingmi? Qo'qondan kelibdi akamiz do'stlar, mehmon akam Qo'qonda uch ko'prikdan akan. Gazlari bor, ichki salon, patolog qismlari, choklari ham qo'yilgan. Puli qancha bo'y aka? 8800 kam bor. Variantga barterga? Faqat naqdga. Qo'qondan kelib takamiz Andijon mashina bozorida aka. Bozor qancha qildi? 80. 80 ga bermadingiz. Birinchi kelishingizmi Andijonga yoki ko'p kelasizmi? Bozorda aylandingizmi? Aylanmadingizmi? Bo'ldi, bir narxlar solishtirib qo'ying aka Qo'qondan. Radnoylar, murojaat qilamiz, telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Qo'qonli akamiz olib ketdi mashinchani. Necha buning aka? 2014. Kraskasi qanaqa? Kraski 40%. Yurganichi? 290 ming yurgan, pozitsiya 2. Ye, tili qani buni tili? Tilini topolmay qolgan, tilini topdim. Mana do'stlar, ko'ringlar. Motorlarimiz ko'rinishi Toshkent, gazlari bor, holati. Rasxoti yo'qmi aka? Rasxoti yo'q. Hadovoy korobkalarchi? Yaxshi. Hadovoy korobkalari yaxshi, rasxodlari yo'q, balonlarini ko'rishlari mumkin holatini. Tonirovka qilingan do'stlar, patalkilari, tomlari, salonlarimiz mana. Linonum, Pollux, Genia, Bar, Torpedo, magnetofonlar, holati, patolog ko'rinishlari, stokarimiz. Aka, dokumenti joy-joyda. Dokumentlari joy-joyda, motor hadovoylari yaxshi, qozonlari ko'ryapsizlar, temir gazi bor. O'ng tomondan ko'rinishi, tepa tomondan holatlari. Murojaat qilasiz. Pulu qancha buni? 6800 dollar. Variantga berasizmi? Beramiz, 4000 puli bor. 4000 puli borga variantga gaplashamiz do'stlar. Uzoqi 6 oygacha 6800 kam bor. Bozor qancha qildi? 62 qildi. 62 berilma. Telefon nomeringiz? 99li. Aha. 530 3343. 99li 530 3343 do'stlar, murojaat qila olasiz. 4000 puli borga variantga mana minib ketaveramiz. Radnoylar, radnoylar murojaat qilinglar. Uni puli qancha aka? Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Moskvadan O'zbekiston tomoniga ketayotgan Captiva'miz. Yo'lga chiqmoqda. 3 ta odam olamiz. Kimda kim ketadigan bo'lsa, Moskvadan bemalol telefon qilishingiz mumkin. Ekranga nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Zolotoy koronadan kimga qarzi bo'lsa, akukalar yordam qilib olib ketamiz. Dokument yo'qlarga ham yordam qilib olib ketamiz. Bemalol telefon qilib, ekranda nomerlar telefon qila olasizlar. Yilichi? 2015 yil ishlab chiqarilgan. 2000 yurgan, ikkinchi paysi. Kapot ustida kelasi bor. Xo'p. Ichida ham yo'q. Ana do'stlar. Holatlari, ko'rinishlari. Ta'sirlari ABS, gaz. Ham yo'q bor. Hadovoy 4 ta balon zo'r. 7000? 600. 600 kami bor do'stlar. Balonlarimiz ham mana holat ko'rinishi. Yurish turishda kamchilik yo'q, chexol poliklar ham yo'q, chotki ukam deyapti. Murojaat qilasizlar, avtomashina salonlarimiz mana. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib ketasizlar. Tonirovkari qilib qo'ygan radnoylar. 65 talik temir gazlari bor. Qozonlarini ko'ryapsizlar, holati tepa tomondan ko'rinishi. Bo'ldi aka. Bu ham variantga bo'y aka. Necha puli borga? Eng kami 4000. 4000 puli borga 6 oyga. 6. Qaysi yerda to'riyaga berasiz? Andijon. Andijon. To'lka Andijonga. Rayonda qizig'i yo'q. Rayonda qizig'i yo'q. Eng uzoq 6 oyga 4000 puli borga mana sizlarga variantga nasiyaga. Nomeringiz? 99li 530 3343. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Qaysi mashinangiz? Ha, bu yanmi? Hozir. Buning nechchi? 2017. 17? Ikkinchi paysi. Ikkinchi paysi? 255 ming yurgan. Xo'p. Mana do'stlar. Kasiner, gaz, ABS, xullas hamma yo'g'i bor. Balonlari ham yaxshi. Aha. Yurgan qancha dedingiz? 255 ming. 255 ming yurgan. 17. Bitta kirilovda kraskasi bor. Pozitsiya 2. 2. 4 teshigi shunka do'stlar, salonlarimiz mana holati, patologlari, pollari. Buni ham variantga berasiz. Necha pulga? 8500 naqd pulga gaplashamiz, kamini qilib beramiz. 5000 puli bo'lsa, radnoylar yengil-yengil variantini olib ketaverasizlar. Telefon o'qinglar. 2 ta 4000 dan ko'rsatdim. Bitta akajonlar mashindan ko'rsatdim. 17 bu 5000 ekan, telefon qilib olib ketaverasizlar. Qani aka mashinangiz? Hozir sizlarga yana bitta Spark ko'rsatamiz jigarlar, yana bittasini. Xo'p, qani?
Maşımı? 19 mı? 80 bin yürgen, pozisyası 2, kraskası toza, mekanike, benzin, gazı yok. Variantı en biraz. Hop. Ana dostlar, 4500 bin bulan çıkıyordu, variantı en bu. Bugünkü video zor böyle yaptı. Hemen variant gibi yaptı. Variant sezon başlandı. Motorlarımız halatı bana. Teknik halatın zoru mu koruyor ki? Kamçılık yok. Kamçılık yok. O ideal halatta minadigan maşını alıp mini bir orasılar. Ana dostlar, eşiklerimiz halatı. İçki salonlarını korunuşu. Bu tam ondan patolog kısımlar dostlar. Tanirovka çıkıp düşücüler halatları. İçki salonlarımız rozet kıl orasılar. Çokları çökem degenlerge çok kısımları, bol kısımları, salon patologları. Yaxşı. Rozet kılıyor. Boyaka pulu kança? 9500 kelme bu. Variant kaç biraz seni? Barterçi. Dostlar, variant kem bir oramız, 4000 pulu borge, 5000 pulu borge. Barteren bir oram ben bırak çıkıyor diyordu. Nat kem her zaman oku biraz. Bozor kanca kaldı bunu? Harfı. 9000 atıra oku bizim başlayalım. Numeriz? 93'li. 93'li 780 00 kredi. Bunu orada ki bozor yüz versin. Sağ ol böyle. Dostlarım, telefon kılıp alakaya çıkıp, hop getirmiş müracaat kılasınlar. Bari mi bu? Birinci paysa 2012 yılı işlep çıkarılgın, kraskası 30% bor dostlarım. Kop Koras Park sorugun, zakas kıyanlarına balonlarımız Hankook Optima K715 Tanirov kartı koygun. Lino'nun Pollux, Sijenia, Patalog. Oldu orka yakşı mı ki? Yakşı. Motor hada oyları için? Zor. Motor hada oyları zor. Oldu orka yakşı dostlar. Balonlarımız bana. Untemonlu korun şokları. Untemonlu holatları. Çaptamonlu. İçki salon patologları. Yaxshi qozonlari ko'ryapsizlar. Murojaat qilamiz. Aka, motor, xadavoy, korobka. Yaxshi. Hammasi yaxshi. Qayerdagi mashina? Ojabatskiy rayon. Toshkent motor, gazlari bor, abezi yo'q. 3-pokoleniya gazi bor, gidravlikalar, antifriz ham yo'q, joy-joyda. Oladi, xudo xolasa, minar akalar. Narxini kelishtirib berasizmi? Minarmonga. Nech pul deyapsiz minarmonga? 6.5 deyapti. 6500 kam bor. Variant qachon gaplashamizmi? Yo, variant. Bozor qancha qildi buni? Buni 58 qilishdi berman. Nomeringiz? 91lik 479 1080. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz, murojaat qilib o'rasizlar. Xo'sh, bemak reklamaga. Chokko svet yili nechchi buni? 19, kraskasichi. 3-chi paysi. Sapachokda jinday kraskasi bor, atak toza mashina. Akajonlarim 2019 chokko svet. Qaylar yarashadi mana shu svetam Sparkga. Buni polni tonirovka qilsa, vashi yotib oladi, o'lib oladi, bor. Do'st dushman ko'rib voy dod deb ich o'tib ketadi. Xullas, nikel abisovkalar do'stlar, ko'rayotgan bo'lsalar avtomashina. Abiyazi bor, o'z-o'zidan 3-chi paysi, gazlari bor, motorlarimiz katta motordan holatlari mana. Yurgani qancha dedingiz aka? 97 ming yurgan ekan texnik holati. Aka, texnik holatda kamchilik yo'qmi? Qanaqa kamchilik yo'q. 7 pullik optima degan sinalar asiydi. Labavoy, uni bakovlari qiziydi. Ha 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 ha. 2 optima do'stlar. Fullidan ekan. Sidinlari sidgandan holatlari mana sizlarga ko'rinishi. Patolog qismlarini ham ko'ryapsizlar do'stlar. Orqada 65 tali temir gazi bor, Kenwood bir juft kolonka bor, choklari. Endi yili yangi do'stlar, holati ham xudo xolasa yangi. Oladi, minadi, bratishka deyapti. Ham yo'q, radno. Zadniy vid kamerani ham qimmatidan ekan. Puli qancha buni aka? 9300. Variantki? Variant yo'q. Bemasa kerak, ha? 9300 akalar kami bor, variantga bera olmaymiz. Bozor qancha qildi buni? Bozor kecha kuni 7 qilishgan. Nomeringlar? Oldingi. Hozirga mo'ykalasi bitta odamdan sizlarsiz. Xohlang chokkosi bor, xohlang do'stlar qorasi bor, olib ketasizlar. Bozoylar bersin boy aka. Spark, Spark, Spark. Balonlari ham charim bo'l ekan do'stlar, murojaat qilinglar. Sparklar zo'r mashina, shu bagajchi yo'qligi minusda, bo'lmasa ancha muncha jentralardan ham komfort mashina bular. Boy aka reklama qilib qo'yaymi? Avtomat korobka. Xohlasangiz o'tiravering, necha yil? 17. Opalarimiz kakras soragandi avtomatidan bo'lsin Mahmudjon.
ayol kişiler de minsin sparklar dinlekenler ki bana. Yeli yenge bir, avtomat karabke iki, rengi ok, uç orta olar. Magicar dominant hami yok bari gen. Kraske toza mı? Petnosu bor xolos, ozgina. ABS tormozlari bor, gazlari bor, motorlari mana holat. Yurgani qancha demak? 105 ming yurgan balonlarimiz mana hangon balon, dominant pultlari bor, tonirovka qilingan orqaga. Amak texnik holatini so'ramay qo'yir, ha? Xudolasa diya. Bu 3 mi? 4 mi? 105679 km maytafon 4-paysi. Dostlar, barlarını görüyorsunuz, halatını, avtomaşını. Gazı, metanı var gene? Metanları var dostlar. Qayerdik maşını? Gazı şehirde gibi. Pulu kanca deyapsın bunu? 10 bin aldırabilirim. 10 bin kem var. Variant kibir aslan? Variant kibir aslan, 7 bin pulu gene nasiye kadar bir alıyoruz. 7 bin pulu var gene dostlar, nasiyası var. Ne çoğu gibi aslan nasiye gene? 5 lira gene gelişemiz. 5 lira gene gelişemiz. Muamması yok. Birlerde variant ki dostlar. Yeni yangi avtomat ye variant ki ham berib yuboraman jiyan deyapti. Plus minusini gaplashasizlar akalar, pullarini aytdi. Telefon nomeringiz? 90lik. 269. 0199. 0199. Bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Qora toyirichi, boyaga qo'shib beraym sizdanmi bu? Mayli. Necha yili? 12. Avtomat korobka bu ham. Yonida turib to'rtovlar, qop-qorasidan 2012. Kraskasi necha foiz bor? 30% var. Oldu orka yakışma ki? Kalteyler, rusitirleri. Oldu ablisofkaları kur yapsalar dostlar. Huda olası oldu orka yakışıkken de yaptı. Avtomatçıdan anasılarga halat. Avtomat karabke. Balonları bana kurmuş. Motoru ne kaki? Rasgutları yok mu? Salonlarımız bana dostlar. Kareski motor. 3. payısa mı bu? Ya 2 mi? 2 euro. 2 euro. Sizi nasıl yemişsiydi? Bu aki Mahmudjon deyse sütüden çıkar. Mahmudjon desiz çıkadı öz. Mahmudjon desiz? Haa, Mahmudjon. Çıkmasa Mahmudjon maşına bozarsayız 100% çıkar. Motor, hadavoy, karobka, rasgutlar yok ha? Benzin güren bu? Benzin. Gazı? Yok şekili gazı? Gazı yok. Benzin. Koygan mısır oldun gaz? Haa, ben koydum. Benzin ne işte hiç yaptı avtomat? Arendage ver ucuz musunuz? Neş buldan verdiniz arendage? 75 mi? Broyda 2 milyon 300 milyon atrafda. Evet. Malumat orunda Andijon viloyati dostlar sparklar arendaga kuniga 75 milyon so'mdan berilyaptiken bu ham sizlarga bitta ma'lumot islab yurganlarga beraman deb yurganlarga stoplarni qaranglar. Bu mer stopmi da qalampir stopmi da aka bu qanaqa stop? Qalampirmi? Qalampir stop dostlar. Mana. Andijonda bo'ron ko'tarilyapti. Bo'ron. Pul qancha buni? 64. Variant gibi birazsın. Ne şirk bulu var ya? 5 ay. Spark bozoran bugün zor buldu akılar. Cobalt'tan variant'tan kors attım. Damas'tan variant'tan kors attım. Spark'tan variant'tan kors attım. Matiz'dan. Bugün uyma. Anjon bozor, variant bozor kubdu. Nahtke bozor kanca kıldı? 63. Ya bir madiz mi bir oras? 6300 ge. Dostlar bir oramız 6000 bozorluktu bir madde. Telefon numarınızı aittiniz mi? 90. Aha. 756-1651. 756-1651. Variantga, nahtga, kel orasılar akalar. Tayyor turup stoy çok. Yoksa minip körüp op kete orasılar akacanlar. Büyüm dostlar, avtomat. Kızlar koradigan video böyle yaptı. Avtomatıdan köprak kursatı yapana kadar 2017 yılı işlep çıkarılgan. Manaslar gel, rangi op bakına. Kraskası kanak aşıp? Kraskası, ben herhalde var, sapa cömürtü. Qayerdagi mashina? Shaytepa. Shaytepa. Gaz 65 talik temir gaz bor, metan. Zapas balon damkrat kirib joyida turibdi. Gazli yili 2022 yangi. Sidenchi xollarimiz ko'jinni pozitsiya nechchi bu aka o'z? 4-paysi avtomat. Yurgani qancha? 78 ming yurgan. O'zini kim yurgani? Motor hadavoylarichi? Ko'zlari. Rasvot yo'q mashinada? To'lka oladi, minadi. Öz maşınız? 5 yıl. Dokument bitti oradı. Natarsa pul sanışı yapmış oramız dostlar. Muamma emez. Kança bunu pul haki? 9300. Kamı bor. Abiyazlarını karılar turuşuna. Centrada yok. Hazır abiyazlar. Gazları var dostlar.
murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bozor qancha qildi buni? 8540 takar berilmayapti. Variant gaplashamizmi aka? Bartirchi, bartir. Bartirga ham kelishib qoldi. Bankchi, bank. Yo'q, bank ham. Sparkga bo'lsa bartir bor, bankga berilmaydi, nasiyaga imkoni yo'q. Nomeringiz 90382 41 70. Bo'ldi aka, hisob bo'ling. Mana do'stlar. Mana shu o'zi avtomat territoriyasi bo'lib ketdi, xudoga jonlar. Davom etamiz. Jikaykichi boy aka qo'shib qo'yim. Yili necha? 19. Kraskasichi. Top toza, bu ham chiroyli svet. Qaranglar, Sparkga zo'r yarashadi. Yurgani qancha aka buni? 32000 yurgan. Texnik holatini so'ramay qo'yra, ya. Davolasa, alo. Benzin aka na aka? Benzin ABS-lari bor. Pozitsiya kimi bu? Nechta chiqyapti? 7 tami? 7 ta, 6 ta. Balonlari mana do'stlar. O'zi ko'p Sparklar pashti gazga yurmay qo'yibdi aka. Benzin yaxshi bo'lib qopti. Salonlarimizni ko'ringlar holatini. Gucci salon, patolog, polirovka, shumka qilingan do'stlar. Hamma yo'q radnoy. Shumka ham qilingan ekan-a. Bilanyapti o'zi. 4-5 kishi shumka do'stlar. Orqa farachlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Opa sotib nima? Gentra yoki Nexus oldimi? Yo'q, yo'q. Ayamning mashinasi men o'zim mashinam berdim Gentra. Ha. Min olyaptimi ish qilib Gentrani? Avtomat. Ha, avtomatmi? Ana do'stlar, xullas o'zingizlarki mashina. Mashina o'zimiz. Egasidan do'stlar foydalanmayapti aka, akani o'zini nomidan ayol kishi mingan, opa mingan ekan, onalari murojaat qilasizlar do'stlar. Puli qancha bunaki? 9 kami bor. Qayerdagi mashina? Mashina Bo'zdiki. Bo'zdiki, Bo'z tumani. Bo'z tumani. U yoqdan kelibsiz-da, uzoqdan. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 93lik 115-0201. Bozor qancha qildi buni? 8800 ga berdim. Mashina purishlar qildi. Mashina 8800 ga do'stlar, berilmayapti. Nech pulga berasiz endi mana siz o'zingizga o'xshagan dehqon ekansiz. Mo'ljal 9. Mo'ljalim 9. Xudo xolasa. Nomeringiz? 93lik 115-0201. Bo'ldi aka, 93lik 115-0201. O'zlarini egalaridan so'raganlarga mana akajonlar bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar, murojaat qilinglar. Mahmudjon qora oq stanni ko'rsatavermasdan mana bu neobichniy svetidan ko'rsatadiganlarga mana do'stlar. GCV, GVC, osmon rang, ko'k rang, xullas hamma har xil deb ataveradi. 12 mi? 17. 17 mi? Kraskasi qanaqa? 10% kraskasi. Oldi orqa qanaqa aka? Butun. Butun. ABS bor ekan. Mana do'stlar, ko'ringlar. Mana mayetda aytayapti ekan do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsizlar holat. Yurgani chaki? 176. Motor, xadavoy, korobka. Yo'q-a kamchiligi? Zavodskiy diskalarini ko'ryapsizlar do'stlar, tonirovka qilib qo'ygan, xudo xolasa. Ukajonim behijolat demoqda. Murojaat qilasizlar. Mana ichlarini ham ko'rinishi, do'stlar, sizlar ko'ryapsizlar, tarpedani ko'rinishi, ichki holat, patolog qismlari tonirovka qilingan, stokar ko'rib turibsizlar holatini. Va bu tomondan ham mana sizlarga ko'rinishlar. Bu aka puli qancha buni? Variant qachon gaplashamizmi? Nech puli borga? 3000 puli borga, 4000 puli borga, necha oyga variantki? 8 oyga. Uzog'i do'stlar 8 oyga variantki. Plus minusini akani o'zlari bilan kelishib olasizlar do'stlar. Bozor naqdga qancha qildi? Bozorga qilmadi. Nomeringiz? 93lik. 415 5587. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Radnoylar, Spark qatoridan shu bilan safarimiz qaridi. Vaqtlar ajratganingizlar uchun rahmat akalar hammaga. Laklarni gumbillatinglar, qizlar ko'rayotgan bo'lsa sizlarga spetsialni aka opalar avtomat korobkasini ko'rsatdim. Laklarni gumbillatib bosmaysizlar. Bo'ron boshlandi, xullas yomon bo'lyapti, changlar ko'tarilib ketyapti akalar. Bu daraxtlarni qaranglar qimillashini. Mana Anjonda bo'ron bosib, sarloqalarda chiqadi ekan. Qo'rqib ketmanglar yana.